ishingiz yurishmaydi. Shijoatingiz bor, g'ayratingiz bor. Pul topishim kerak, ota-onamni, bola-chaqamni boqishim kerak degan g'amingiz bor. Zo'r o'g'il bolasiz. U yoqqa qurasiz bo'lmaydi. Bu yoqqa qurasiz bo'lmaydi. Hunar qilib ko'rasiz, boshqa qilib ko'rasiz bo'lmaydi. Akalar shu etapdan o'tish kerak. Shu yerda o'tirgan yosh katta, ishini yo'lga qo'ygan, hayoti yo'lga tushib qolgan odamlarni qarasiz, shular ham shu etapdan o'tgan. U kam u, tug'ilib otasining katta pulini ustida yashaganlar. Asosan odamlar shu yo'ldan bosib o'tadi. To'g'ri aytayapman kattalar. O'shiga etap bo'ladida hammada. Yosh yigit juft kerak, uylanishlik kerak, uy kerak, ish kerak. Hamma eshiklar yopilib ketdi, ochilmagandek bo'ladi. Shunda nima qilish kerak? Shunda birodar tushkunlikka tushma. Allohdan taqvo qil, sababini qil, Allohdan farajni, yengillik kelishini kut. Sabr qil, aniq ishon, Robbining va'dasi haq. Shoshilma, shoshilma. O'sha hayotda o'rnini topib, ham yo'g'ini dunyo sohasida yo'lga qo'yib olgan akalarni qarasiz, bir paytlar shular ham qiylangan. Bir paytlar ham shu joyda sharoit og'ir bo'lgan.